Samarqand viloyatining Jomboy tumanining ayrim hududlarida sel suv toshqini hodisalari kuzatilmoqda. Qashqadaryo va Samarqand viloyatlarini o'zaro birlashtiruvchi magistral avtomobil yo'lga ham sel suvlari zarar keltirgani aytilmoqda. Sel toshqinlari aks etgan videolar esa ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalmoqda. Qish mavsumida ko'pincha erkaklarda shamollashlar kuzatiladi. Prostata bezi shamollashi, adenoma va boshqa turli xil shamollash kasalliklari. Bunda esa barcha kompleks tariqasida Prostamix mahsuloti sizga yordam beradi. Prostamix mahsuloti sizni shamollashingizni oldini oladi va bartaraf etadi. Qattiq qoyil qolish kerak. Yüzü köpler taşken hakkı değil mi? Bütün şey akarın ya. Qizim mol deb jiribdi-ku bu yerda.